Assalomu alaykum, kanallarimiz hurmatli a'zolari, qadrli yurtdoshlar. Bugungi sotuvga chiqqan kvartiramiz Urganch shahrimizda Mir kafeni orqa tarafi, Xorazm Palace ro'parasida. Ikkinchi qavatda bir xonali kvartira bilan tanishib o'tamiz. Orientirlarni to'liq tushuntiradigan bo'lsak, azizlar, bu tarafimizda Murod Maqsad tarafdan kelish, bu yerda 24 sonli maktab gimnaziya, Xorazm Palace, Ogahiy teatri, Jaloliddin Mangi bu yerda haykali, bu yerda esa Mir kafe. Shuni yonidan kirib borasizlar, azizlar. Dehqon bozor ham bir 6-7 minut yursangizlar, пешком borsa bo'ladi. Uncha uzoq emas, hurmatli vatandoshlar. Yon tarafida bog'cha, maktablar ham bor. Suv, свет, gazidan ku muammosi yo'q. Transportlar ham o'tib turibdi. Bu yerdan 17, 19, Ahmad Chiz tarafidan esa 7 marshrutlari. Azizlar, kanalimizga obuna bo'lib, layk bosish esdan chiqmasin. Yetgacha sizlar bilan birgalikda kvartiramiz bilan tanishib o'tamiz. Bismillah deb kvartiramizga kirib keldik. Kirgandan chap tarafimizda bu yerda прихожка место lari, bu yerda санузел qismimiz, oshxonasi, keyin o'ng tarafimizda asosiy xonasi. Eshiklar esa yog'och eshiklardan, o'rtasi oynali xilidan. Birinchi yerdan tanishtirib boramiz. Koridorlarimiz, devorlari полный краска dan chiqib turibdi, azizlar. Yuvib sirpanmaka o'ng'ayli qilib qo'ydilar. Bu yerda санузел imiz oyoq tepadan kafel qilingan, vannamiz devaklari kafel, bu yon taraflari краска qilingan. Последний краска, azizlar. Suv cho'chiklari bor. Gaz, свет, suvdan muammosi yo'q. Yon atrofida bog'cha, maktablar ham bor, hurmatli vatandoshlar. Shahrimizning ajoyib место si, лучевой. Xorazm Palace'a yaqin. Ahmad Chiz tarafdan kirib kelsam bo'ladi. Xorazm Palace, Mir kafe tarafdan kirib kelsam bo'ladi, hurmatli vatandoshlar. Yerimiz 2,5 2,5 размер da tushgan, ajoyib, состояние si o'rta holatda. Bu yerlardan ko'rib turganingizdek kafel bo'lgan, bu yoqlar краска dan chiqqan, yuqorida yana mayda chuyda qo'yish uchun sharoitlar ham qilingan. Hamma yeri o'ng'ayli, zo'r место. Dehqon bozori ham yaqin. Dehqon bozori пешком borsangizlar ham bo'ladi, hurmatli vatandoshlar. 7-8 minutda пешком borasizlar. Bu yerimiz asosiy xonasi 3 10 560 размер da. Bu tarafida ochiq balkondan ham ega, yana lyustralar osilgan, devorlar обой dan chiqqan. Dokument tayyor, dokumentdan muammosi yo'q. To'g'ri оформление qilinadi, hurmatli vatandoshlar. Shahrimiz zo'r место si, Mir kafe yaqin yerda joylashgan xonadonimiz. Ham etaji zo'r, ikkinchi qavatda. Narxi 225 million so'm. Bir narsa qaytariladigan yeri bor. Ozroq qaytariladi, azizlar. Kelasizlar, mulkiyasi bilan gaplashib, to'g'ri notariusga kelsangizlar ham bo'ladi. Yon tarafida magazinlardan ham muammosi yo'q. Bog'cha ham, maktab ham yaqin, transportlar ham yaqin. Bir yonidan 7 marshruti, bir yonidan 19 marshrutlari o'tib turibdi. 17, 19 marshrutlari. Agar kanallarimizga obuna bo'lmaganlar bo'lsa, obuna bo'lib, layk bosib, qo'llab-quvvatlab tursangizlar, sizlarga qo'ldan kelgancha ajoyib, arzon, sifatli xonadonlarni taqdim qilib boraveramiz. Hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Keyingi roliklarda ko'rishguncha deb qolamiz.